Esinglarda bo'lsa, o'tgan videoda mana erpin ko'rdinglar. O'tgan videoda men ledni shlem olayotgan vaqtimda umuman qiziqmaydigan narsam, ya'ni men bu sovrin yo'lini olaman degandim. Va negadir bugun qiziqib qoldim va buni maksimal darajada kuchaytirdim va endi buni olamiz mana. Va biz boshladik. Ha, olaman. Mana oldik. Hammasini olamiz. Qaysi birini olganimiz yaxshi? Menimcha 8 olgan yaxshi. 7 ni olaveraman. Chunki bittasini olaman. Yo'q. 8 ni olaman. Mana. O ana. Mana. Молодец. Ana bo'ldi. Mana bundan 39 ta bor bizada. Va bularni ko'rdik. Buni olganim uchun mana bu yerda dastajini desam hech narsa bermadi. Yoki beradimi? Mana bu yerdan berar ekan. Papilyankalarni berdi. Va ko'rdingiz, biz mana shuni xarid qilib oldik. Aytgan gapim gap. Qani va buni kiyib ko'ramiz. Buni yuklab olamiz. Lekin va buni kiyamiz. G'alat turar ekan. Shlemni olib tashlaymiz. Men buni olib tashlayman. Mana bunday va mana bunday. Yarashdimi? O'zini jestini qo'yamiz. Jestini mana buni o'rniga qo'yamiz. 20-chi. Yo'q. Mana fint bilan olmaydi, lekin 20-chi ham endi ko'ramiz. Mana bunaqa qilib ko'ramiz. Mana bu normalniy. Chidasa bo'ladi. To'g'risi, sovrin yo'liga umuman qiziqmasdim. Negadir bu safar olgim kelib qoldi. Bugungi video shundan iborat edi. Hammaga xayr. Bugungi videomiz tugadi. Sizlarga ham nasib qilsin. Hammaga xayr.